hammalarimizni ham dunyoga keluvimizga sababchi bo'lgan otalar va onalarimiz, katta bobo, katta onalarimizning ruhlariga bag'ishlab, so'ngidan o'zlarimizni, ahliga farzandlarimiz, mana bu birodarlarimiz, pironlarimizni dini islom shariatimiz hamda podshohi islomlar haqlariga duoyi xayr qilingizlar deb ta'lim bergan ekanlar. Namozni shomni o'qigandan keyin 2 rakat tuhfa-i Rasululloh niyat qilib, 2 rakatiga ham alhamdulillahning so'ngidan 1 martadan oyatul kursi bilan 3 martadan sura-i Ixlos qo'shib o'qar ekanmiz. Qul huvallohni salom berib, buning savobini Janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu ta'ala alayhi va alihi va sallamning ruhi poklariga xossatan hadoya qilar ekanmiz. Mana endi xutton namozini o'qidik. Xutton namozini o'qigandan keyin tezroq yotmoqqa buyuribdilar. Bir uxlab tursak sahar bo'lar ekan. Tahorat qilib kelganimizdan keyin shukr-vuzu namozini o'qib salom bergandan keyin sahargisida Fotihadan oldin bir tasbih istig'for etar ekanmiz. Estağfirullohal azim, estağfirullohal azim, estağfirullohal azim, estağfirullohal azim, estağfirullohal azimni 101 aytib, oxirgisida estağfirullahal azim allazi la ilaha illa hu el-hayyul qayyum ve etûbü ileyh es'aluhut tevbe deb tamomlab, yana haligiday duoyi Fotiha qilar ekanmiz. Buni orqasidan turib 2 rakat namozi tahajjud niyat qilib, 2 rakatiga ham alhamdulillahning so'ngidan 3 martadan sura-i Ixlos qo'shib o'qir ekanmiz. Salom berib, yana 2 rakatni shu tariqada ado qilib, 4 rakat namozi tahajjud tamom bo'lgandan keyin savobini Piron Naqshbandiyalarga hadoya qildim deb duoyi Fotiha qilar ekanmiz. Erta bilan kun chiqqandan keyin yana 2 rakat namozi ishroq niyat qilib, 2 rakatiga ham alhamdulillahning so'ngidan 1 martadan oyatul kursi bilan 5 martadan sura-i Ixlos qo'shib o'qir ekanmiz. Salom berib, buning ham savobini Piron Naqsh